Farzandni qanday jazolash kerak? Nima uchun jazolashingiz kerak? Siz savol beribsiz, farzandni jazolash kerak deb. Nima uchun jazolashingiz kerak? Xo'p, bir ayb qildi, shuning uchun jazolashim kerak. Masalan, siz ayb qildingiz. Aytaylik, ishxonada chiqishmayapsiz va ishdan haydaldingiz. Sizni ham jazolaylik. Nima chiqishmadingiz? Men katta pul topadigan darajaga bormadingiz, diplom olmadingiz. Keling, sizni jazolaylik. Ovqatingiz tayyorlandi, qaramayapsiz vaqtida. Keling, sizni ham jazolaylik. Nima qilib jazolaylik? Ureylikmi, urushaylikmi? Hammani oldiga borib izza qilaylikmi? O'rtoqlaringizga aytib beraylikmi? Sizni qanaqa qilib jazolaylik? Siz mana savolga bir o'ylab ko'ring, javob bering. Sizni o'zingizni qanday jazolaylik? Men o'ylab ko'rayman. Men masalan, Sevgi va xiyonat degan anu Sharifa degan kitobni oxirigacha yoza olmayman. Va siz so'rashyapti, yoza olmayman. Qanaqa bo'lsin jazolaylik? Bu farzand nimandir eplamadiki, o'ziga yoqmayapti. Atalib eplamadi emas. Uni aqli yetmadi, kuchi yetmadi, irodasi yetmadi, miyasidagi fikri yetmadi. Yechim topolmadi. Top berish kerak yechim. Gaplash kerak. To'g'ri, ba'zan bilib bitta xatoni qayta-qayta o'ch olish uchun o'sha tushungan narsasini ataylabdan turib qilmaslik holati bo'lsa, siz unga qilingan yaxshiliklarni o'sha foydali hayotida yordam beradigan yaxshiliklarni kamaytirishingiz mumkin. Masalan, bola juda ham yaxshi ko'radi multfilm ko'rishni. Multfilmni kamaytirib ko'rishingiz mumkin. Aytaylik, bola juda ham mashq ko'radi har kuni chips yeyishni, chips qilib bermaslikni jazo sifatida qo'llayman deyishingiz mumkin. Ammo urush mumkin emas, laqab qo'yish mumkin emas, farzandni oyoq osti qilish mumkin emas, qamab qo'yish mumkin emas, pazorga tiqish mumkin emas, o'rtog'idan ayirib, o'rtog'ing yomon sho'rtog'ingga bormaysan deyish mumkin emas. To'g'ri tushuntirish kerak, agar o'rtog'ida o'rtoqlari bilan qanday munosabatlari to'g'ri kelmasa, to'g'ri tushuntirish kerak. Lekin jazo sifatida qamash mumkin emas. Yaqinda bir bolachani olib kelishdi. Men aytganim qilmaydi. Buvisi nima deb o'rgatdi? Sen oyog'iga ur. Men faqat oyog'iga uraman. Qiz uydan qochib ketyapti. Nega qochib ketyapti? Ha, oyog'iga urgandan keyin qochib ketadi-da. Keling, siz ishxonada noto'g'ri ish qildingiz. Sizni oyog'ingizga urishdi. Ishxonadan qochib ketasizmi? O'tqizib qo'yishdi, oyog'ingiz boylashdi. Mana 50 marta uraman deyishdi. 50 marta urdi, ko'karib chiqdi oyog'ingiz. Borasizmi o'sha ishxonaga? Bormaysiz. Ha, bola ham bormayapti. Bola uydan qochib ketdi. Keyin onasi endi faqat oyog'iga emas, birato'la boshini ham qo'shib uryapti. Bosh urgandan keyin nima bo'ladi? Bosh og'riydimi? Latiydimi? Keyin nima bo'ladi? Yomon ko'radimi ota-onasini? Onasini dushmandek ko'radimi? Ko'ziga juda yomon ko'radimi? Bir Azroildek bo'ladimi? Mumkin emas bolani urish. Bugun bir ayol bilan suhbat qildim. Men bir narsani eshitib qoldim. Qima bu ishdi. Onam uradi aytganidan yig'ladi. Demak, mani farzandlarim onani uruvchi ona deyapti ekan. Men urayotganimni bilgandim, lekin buncha ko'p urganimni bilmagandim. Bugun yana bir konsultatsiyada bir ayol qizni olib keldi. Qizda nerv anoreksiyasi, ya'ni men semizman deb ovqat yemay, ovqat qusib tashab 37-32 kiloga borib qolish. Ona aytyapti, men juda ham ko'p urganman. Nima qilsin? Bolasi nima qilsin? Uydan qochsinmi? Sizga dushman bo'lsinmi? Puliz o'g'irlasinmi? Qanaqa yechim topsin bola? Bolaning advokati yo'q-ku. Nima qilsin bola? Chun bolani urib bo'lmaydi. Bolani jazolash degani qamoq degan. Qamoq bu jazo. Hozirda o'sha qamoq, qamoqdagi hamma o'sha azobli og'ir narsalarni unga o'rgatmoqchi bo'lsangiz, jazolaysiz. O'rgan bo'lgandan keyinga qiyin bo'lmaydi. Ha, yoshligimda ham shunaqa narsalar ko'p ko'rganman. Endi xuligan bo'lishi, endi deviant xulq-atvor buzilishi, delikvent xulq-atvor buzilishi, ya'ni ichish, chekish, o'sha rohatni qidirish, mulchim ichiga kirib ketish, o'yinga ichiga kirib yashash unga osonroq bo'lib qoladi. Bolangiz telefonni ichidami? Demak, real hayotda sizni uryapsiz. Bolangiz kompyuterni ichidami? Demak, real hayotdan hurmat qilmayapsiz. Bolangiz qatiqadir qochib ketyaptimi? Demak, sizni uyingiz qamoq, qamoq, jazo. Urmang.